Yo'q, men do'stlar, sizlar bilan Phoenix Craft. Bugungi videoda выживание qilamiz o'rtog'im bilan. Uravermagin. E, jonim yo'q. Bo'l, salomlashib olgin. Salomlashmaydi bu. Yuzini yuvmagan, shunga salomlashmaydi. Ketdi bo'lmasa. Tovuq topdim. Ha? Mol, mol o'ldiraman men. Men tovuq. Kimga mol yoqmaydi? Menga yoqmaydi. Mana buni qarang. Nimaga yoqmaydi? Mana shunaqa yoqmaydi menga. Qo'ychi. Qo'y yoqadi lekin. Mana shu it yoqmaydi menga. Menimcha O, tovuq. Qo'y yoqmaydi. Tovuq yoqadi menga, tovuq. Menda Qara, bitta joyda turaveradi desam, ketib qolyapti. Yaramas. Maqtaganda qana. Bozor. Ye. E, bor. E. Daraxt chop bundan ko'ra. Cho'chqa go'sht yeysanmi sen? Senchi. Yo'q. Men steak yeyman, только steak yeyman men. Mana bu kam. Mana bu kam. Qara. Senga bitta gap aytaman. Meni ururmagin. Shu. E, o'lib qolaman, urma. O'lib men ketdim, yo'q bo'l bu yerdan. He, sakir. Sakra. Suvni tagidan tortib ketaman. Men seni ko'raman. Ko'ravur. E, ururma, jonimni qara. Hali urganim yo'q-ku. Video ketyapti-da, bo'lmasa o'ldirib tashlayman sen. Shuning uchun tagingdagini qisib yur. Ey, nima deyapman men senga? Bor, meniki bu. Meniki bu, bor yo'q. Meniki bu deyapman. Zato paydo bo'lasan hozir mana shu yerda. Qani? Mana, ol narsalaringni. Haliyam uzoqqa ketmadik. Sen ham o'ldirma. O'ldirdi deb. Meniki bu endi. Bir yo'q. Ey, menga bitta ber, hech bo'lmasa. Hammasi meniki. Zato bittasi qopti, shunga ham shukur. Men bitta ham bor ekan. Nima yo'qotyapti? Senga bitta gap aytaymi? Bax kelgin, Qanisan? bax kelgin, qara, qara, qara. Ey, yugurolmayapman. Qara. Короче, men ketdim. Mowgli. Ya, chiqolmay qoldim. Bu yer Ke, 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 soqoli ke, ke. ketyapti, ey. Qolaversin. Yashash qiyinmi? Meniki. Chi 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 chi. Men seni ko'ryapman. Men seni ko'ryapman. Men seni ko'tingga tikyapman. Ketdi, короче, qishloq qidiraylik. Bu yerda qishloq chiqmaydi. Men topib beraman senga. Chiqmaydi. O, tarvuzlar makoni bor ekan mana bu yerda. Kelma meni yonimga, короче. Tarvuzlar makonini topib oldim men. Fermer kelsa yoradi. Egasi kelsa yoradi. Seni boya beraman men. Qayerda yuribsan, ey? Yur, toshga olaylik. Qayerdasan? Ey, alo. Endi nima qilib yuribsan bu yerda? Ey, toshga olaylik-ki. Alo. Alo. Gapir. Alo. Bug bo'lyaptimi? Qotyaptimi? Qotib bu yoqda spam bilan birga. Yur. Menikiga tushma, o'lib ketamiz. Chiqolmaymiz. Tushma. O'zingga boshqasini top. Voy, bu yerda kon bor ekan. Qani? Mana bu yerda tushgin. Mana. Ye. Jonim yo'q. Nima qiling? Ko'tingga tepang. Ore. Keyingi video mana shu bilan bo'ladi. Mana shu knopka bilan. Verstak oluvdingmi? Yo'q. Oluvdim. Qani? Yonimga kelib qo'yaman. Menda taxta qolmadi, taxta berib. Menda ham yo'q. Men bu yerdan qanaqa qilib chiqaman endi? Parkur, markur. Parkur. Ya! Бля, o, mana buni omad desa bo'ladi. Mayli, mayli, sanki shu ketyapti. Короче, men ketdim. O, Kozikorinbek. Yure. Hozir. Uncha sekin. Ko'mir topdim, qara. Topur, nima qilayman? Ya, zombini bolasi. E, bu qayerdan keldi bu? Qayerda? Bilmayman. Bitta joydan kelib qoldi. Birdan Hozir mashina yoniga boray. E, bu quyoshda qanaqa paydo bo'ldi bular? Edita solish kerak demashga. Do'stlar, kommentga yozib ketinglar, kim kanalni edit qilish kerak bo'lsa, qilib beraman. Pulga, pulga emas, oddiy mutga, bepulga. Tekinga. Ha, tekinga. Bo'ldi, topdim seni. Yerda tagidamisan? Ko'mir qazyapman. Ye. Ye. He. Men narsalarni topishib bor, короче. Mashga tiqib tashlayman seni. Ey, jonim kam. Ey, daraxt, menga daraxt kerak. Anani yoniga boraylik-ki. Ke, anani o'ldirib yuboraylik. Yo'q, mana yotibdi narsalarim. Yo'qmikan o'zi? O, ovoz chiqyapti. Vaa! Yordam ber! Yordam ber! Yordam ber, yordam ber. O, o'ldirdim. Temir qilichi bor ekan, yaramasmi? Shunga tez o'lmaysan. Nima qilamiz endi? Verstakasiymi? Bitta gap aytaymi senga? Aytib yurgandim. Men seni otangman. Meni chiqarma. Kamal qo'ydim. Kamal qoldingmi? Blok tashlab yuboraymi bir ikkita? Chiqaman. Ma. Chiqdim mana. Blok tashlab ketdi. Endi nima qilamiz? Ko'tingga chiqamiz. So'kinma. Reklama, edit deb yozinglar kanalga, kommentariyaga qilaman. Suvga tushib ketdim. O, ochiq maydon bor ekan, kel uy quramiz. Yo'q, ko'ylar makoni bor ekan. Ko'ylar makoni bor ekan. Ma. Kechir qo'ylar, iltimos, bizga yotoq kerak. Bizga yotoq kerak. Yo'q. Yo'q. Yo'q, anta tashlab kelgandim. Daraxt chopamiz bir ikkita. Bu survival 5-qism bo'ladi. Mana bu bich bilan olyapmiz. Verstak kerakmidi senga? Yasadim. Men yasab o'tiribman. Aytsam bo'lmaydimi? Qayerdan bilibman? Daraxting bormi? Bor, tur. Tut. Boltang bormi, bolta? Bolta yasab olaman hozir. Daraxt tashladim. To'xta, to'xta. Bolta yasab uy quramiz o'zimizga. Davaymi? Bilay. O, mana bu yerda zo'r ekan mana bu. Mana bu qora daraxt nechol ekan? Qora, qora daraxt ham qo'yaveramiz. Yo, qora daraxt uncha yoqmaydi menga. Temir qo'ydim, voy, qara. Qani? Bo'pti, bo'pti, olaman. O'zim olaman. Ishini qilur. 8 ta. 8 ta normalniy, kattan topasan sen. Omad keldi bu. Negerli demayman-u. Chunki men neger emasman. Baks emasman. Kim uryapti? Sen, urmagin, urmagin, jonim yo'q. Mana shu tarvuz yaratib turibdi shunga. Men senga. Zombi kelib qolmasin, ketdim men. Men shuni o'zim pishirib olaman. Men pishirishga qo'yganman. O, mana bu yerda mollar bor ekan, chopib olamiz. Kallasini judo qilamiz. Kallasidan uzamiz. Ha, muncha qo'rqinchli eshitildi. Chok. Chok. Urma. Tezroq uy qurish kerak, ey. Asabim dosh bermaydi mening. Qilich yasaymi, qilichami? Ayt. Mana shuni o'raymiz. Yetadimi deb o'ylaysanmi? Yetmaydi. Qochib tur. Zombi keldi, qoch. Qani? Orqangda. Yo, onangni ko'tiga. Jonim yo'q. Yarimta jonim bor. O'ldirib iltimos. O'ldirib dedim-ku senga. No. Mayli. Xayr hammaga.